Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun haftaning 7-kuni 27-aprel. Tovuq, jo'jalar, xo'rozlar narxlarini bilamiz. Xitoy tovuq bozorindamiz. Necha so'mdan ekan bular? 90. Vergilarning der 90dan. 80 bo'lsa beradi. Necha so'mga so'rayapsiz yoshlar? Necha so'm ekan aypa? 100. 150 so'm o tovuq. 150 so'm. 3,5 kilo keladi. Tuğup turpang. 20 so'm. Ya g'urq bo'lajak endi. G'arq bo'ladi. Tug'ani, tug'maydig'ini bilmayman. Bergisi qancha ekan? 120 so'm. 120 so'm. Bundaklaringiz necha so'm ekan? 100? Ha, 400 mi? 100 deganga hayron bo'ldim. 400. Bular qanchadan ekan shunda? 120 dan. Bu qanchadan ekan? 170. Ajoyib ekan. Bromo qo'ying chochishqani. Rozlar qanchadan ekan? 120. Necha so'm ekan ayta? 120. 120 dan. Narxlari qanchadan ekan bularning? 100 dan. Necha so'm ekan bular? Tutup turgan tovuqlar. Bular satılıptı. 82'den satılıptı bular. Ne cüce so'rag'anlarda o'zimizning mesni cücelerden 2 oy bo'lgan cüce. 2 oylik cüceler. Narxi qanchadan ekan? 25 ming so'm. 25 ming. Tripga oylik o'qilgan, bari garantiya. Tripga beri qilingan deydi, garantiya deydi. Nomer qoldirasizmi? Albatta 94lik. 94lik 145 2150. 145 2150. Manzil Manzil Kiko'pir. Manzil Kiko'pir. 25 ta. Bemalol 2 oy bo'lgan garantiya. telefonlashib, xabarlashib olaverasizlar. Garantiya deyotir. Cüceler ana. Necha kunlik cüceler ekan? 1 oylik cüceler. Privka beri, derdarman beri qilingan bu. Garantiya qo'y. Nereden cüceleri? Xitoydaki. Necha so'mdan ekan bular? 16. Dan. Garantiya javob dedi. Beri darmonlar beri qilingan.